Şekilde yıldızı bıraktı. Dupalakistan, Dupalakistan. Uf. Basın kepte. Başlayalım. Kuveng Ve Can en Arapski kim zoru. kanı? Ya bize de Arapça kim Arapski kim zaten bu ne kanı? bize ayıl bu mısın? Bay, bunda bay Hintçen iki yıl mı? Ben maşına da işlerse yok. Ya hazır, mumuna ki kanı ki ya? Rahmat, Mihraj. Yani paket amıyor mu? Paket am, muzer paket ki. Ne burada? Mali şunu da ötürürsen. Yöreke. Böyle hap. Oye, oye. Ben bitti ettim de ki. Oye, bitti ettim. Lekin azinim amna kalara dakşat ekan mı? Ha, onna kalara da. Tağala nima bo'ldi dedi. Ha, Temur aka yolg'onni nima bo'ldi demang? Boydan beri shaxta o'tiribsiz-ku aka, nima yolg'onni nima bo'ldi deysiz akajon? Vol, taktni bos so'rang, men aytaman. Boshlang, men bitta aytdim, bu men aytdim. Davay. Palakiston, Palakiston. Boshlang. Akmal aka zo'r. Nima deysiz? Yana qo'shingiz bor. Qani? Ah, degani ham bu. Ana qasi yo'q edi. Ah, degan. Voy, voy. Ya bo'lmadi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Lekin nechta boya mazaq qilib ko'rdingiz u qizlarni? Da. Ha, bo'ldi, o'k, bo'ldi, xo'p, men hech sizga yo'l o'tganda yo'q. Yulduz akani ham qo'shish kerak edi-da, Yulduz aka. Martog'a choling, choling. Shu qizlarga. Sizlar ikkita dedilar-ku, biz ham ikkita bajardik. Bo'pti, oxirida bitta rahmat deb qo'ya. Boshlang. Prosta oddiy so'z bilan. Bo'ldi, bo'ldi. Palakiston. Boshlang Martog. Akmal eng zo'ri. Kuen eng zo'ri. Bank ikkita bo'ldi. Akmal eng zo'ri. Bank ikkita bo'ldi. Boshlang. Yulduz aka. Kuen eng zo'ri. Palakiston, Palakiston. Akmal eng zo'ri. Kuen eng zo'ri. Ey, Yulduz aka qo'shmadinglar-ku. Akmal eng zo'ri. Kuen eng zo'ri. Bo'ldi, 5 ta bo'ldi. Temur bosmay turing. Bosganda ketdim erta ish bo'lmadi. Temur eng zo'ri. Anaqa yulduzchaniga bitta tashakkur etib qo'yinglar sizlarga ahlatganiga. Okay. Ma'ruf aka, aytmadingiz. Ya, endi uni Ma'ruf aka aytasiz-da, biz chatimiz bajardik. Dupalaqishdan, dupalaqishdan. Charchab ketdim. Demadingiz-ku.